Oryon xalqaro televiziyasining muhtaram ko'ruvchilari, assalomu alaykum. Yangi yilda barchaga yaxshi tilak tilarman, ezgu niyatlar bilan chinakam baxt tilarman. Azizlar, Somon yo'li barnomasi orqali yana bir hafta o'tib siz bilan uchrashayotganimdan nihoyat xursandman. Barnomada sizga taqdim etiladigan lavhalar ma'qul tushadigan bilsa, biz albatta o'zimizni yaxshi his etamiz. Barchangizga ma'lumki, so'nggi bir necha yil davomida mamlakat bo'ylab madaniy jamoatchilik sohasida faoliyat olib borish mezoni oshib bormoqda. Ushbu jarayonda afg'onistonlik o'zbeklarga tegishli o'nlab madaniy anjuman hamda uyushmalar tashkil etilib, turli sohalarda faoliyat olib borishga guvohmiz. Ammo mazkur madaniy anjumanlarning ayrimlari ko'zlangan ishlarni bajarishga muvaffaq bo'la olmaganliklari ham ta'kidlanadi. Bundan necha yil oldin Mazori Sharif shahrida yoshlar uyushmasi ta'sis etilgan edi. Ushbu uyushma haligacha nima ishlarni amalga oshirgani borasida anjumanning asoschilaridan biri Komilbek bilan hamkorimiz Abdussamad qisqa bir suhbat o'tkazgan. Marhamat, tomosha qiling. Doktor Soy, birinchidan o'z faoliyatlaringiz haqida bir qisqa ma'lumot o'tkazsangiz. Ulug' Tengri taoloti bilan birinchidan meni bu xalq ko'rayotgan barnomaga da'vat qilganlar uchun minnatdorchiligimni bildiraman. Faoliyatlar haqida, ya'ni faoliyatlar haqida o'ylash, ya'ni xalqning kamchiliklari haqida o'ylash bizlarga lisa davridan tug'ildi. Va bu oliy o'quv davriga, ya'ni talabalik davri bizga tib arsasi o'qiyotgan bu vaqtga ulg'aydi. Va shu ulg'ayish sabab bo'ldiki, boshqa dardli farhangsevar do'stlar bilan birgalashib bir qurilish, ya'ni bir qurilish tizdi, javonona andishvarotli va bunga rosiq musammam do'stlar bilan birga farhangi ko'p ishlar olib bordik va bu ishlardan birtasini xohlaymanki, timsol o'roq aytsam, masalan, Qoshqarli Mahmud janoblari hazratlari yilini qutlash Mazori Sharif shahriga bo'lib o'tdi. Bu o'zi bir ilk edi, ya'ni bir boshlanish edi. Buyuklarimizni, ajdodlarimizni yuqlash va ularni qilgan ishlarini xalqqa yetkazish va undan keyin men bir burs orqali Turkiyaga ketdim. U yerga Ankara universitetiga, ya'ni siyosat bilimlar orqali, ya'ni bu universitet O'rta Osiyoga, ya'ni O'rta Xovar miyona yo O'rta Turpoqga eng otli universitet bo'lgan. Nima talabalar uchun bir uyushma kerak edi ki uluslararo talabalarining qiyinchiliklarini, kamchiliklarini, bularni istaklarini bilan yetkazish shu hadaf orqali bizlar o'rga bir uyushma tuzatdik. Buni uyushmani oti RIS edi, ya'ni uluslararo talabalar uyushmasi. Bu uyushma Afg'oniston tashqari, ya'ni milliy xalqaro millatlar ichiga, ya'ni bu afg'on millatlari ham buning ichiga bo'ladi. Ya'ni ya'ni uluslararo, ya'ni qancha ulusdan, qancha mamlakatdan go'rga talaba bo'lsa, ularni o'rtasidagi bir uyushma edi. Ki bu ikki doktor Soyib, o'zbek xalqining ichida yo Darkul Afg'oniston mamlakatda uyushmalar o'rtaga keladi. Hayajon bilan, ehsosot bilan, bir junbish bilan, bir jo'shish bilan o'rtaga keladi. Mazor Sharifda bo'lsin, boshqa viloyatlarda bo'lsin. Shu bir dafa o'rtaga kelib, past hayajon ham kelib, past sovib qoladi. Nima omillaridir? Ya'ni o'shalar oxirgacha bormaydi. Natijalar eng katta tavaqqular, millat tavaqqulariga tegishli bir narsa emas. Siz shu gapga qancha mo'taqidsiz? Haqiqatan ham shunday qiyinchiliklar uyushmalarga tug'iladi. Hayajon bilan o'rtaga keladi. Ko'p umidlar bilan o'rtaga keladi, lekin ko'p olib borolmaydilar ishlarini. Bunga necha sabablar bor. Birinchisi,
moddiy sabablar. Ki bir uyushmani ishini olib ketmoq uchun bunga moddiy dastak bo'lishi kerak. Moddiy dastak bo'lmagandan keyin ishlar olib borilmaydi. Ikkinchi sababi ma'naviy dastak. Ki boyat ya'ni moddiy dastak keyiniga ma'naviy dastak ham bo'lishi kerak. Uyushmadagi kishilar, shuning ishini olib ketayotgan kishilar boyat dashtdan boyat hamisha bular tashviq bo'lsa, taqdir bo'lsa va bularga yo'l ko'rsatilsa, ki mutaassifona shu ish kamroq bo'lib kelgan va bu nima qilgan shu uyushmani ishini olib ketayotgan kishilarni murollarini, bularni istaklarini ozaytirgan va bular ham dastak bo'lmagani uchun nima qilgan? Ishni qo'yib yuborgan yoki istakkan. Uchinchisi nimadi? Uchinchisi shu ishlarni olib ketish uchun yetarli manobi, ya'ni ma'naviy manobi bo'lmagani, yetarli kadr bo'lmagani. Ki masalan shu uyushmani bir kishi ilgari olib ketadi. Bir mushkil orqali shu kishi boshqa bir yerga ketdi. Shuni joyini olayotgan kishi topilmay qoladi. Bu yerga nima bo'ladi? Bu yerga shu uyushma, shu anjuman, shu qurilish yoki mukammal o'rtadan ketadi, yoki mukammal o'rtadan ketmasa ham ishlari deyarli darajaga olib ketilmaydi. Shunday anjumanlar yo uyushmalarni o'zbek xalqining ichiga o'rtaga kelishi ko'p bo'lishligiga qancha ishonasiz? Qancha bo'lishiga tarafdorsiz? Va agar qaror bo'lsa-ki bo'lsa, tarixlaringiz nimada? Qanaqa shaklga bo'lishi mumkin? Haqiqatan ham ya'ni bizlar xalqga bunday uyushmalarni bo'lishi bir zarurat. Bizning ehtiyojimiz bu. Bular o'zi bir maktab kadr yetishtirish uchun. Shundayki boshqa inog'a millatlari biz farqli uyushmalar orqali o'zlarini yetishtirib bo'lyapti. Bizlarga ham bir niyoz. Boyat buni ustiga ishlansa shuncha bunyodlarki soni barmoqlarimizdan ortiq emas. Yetarlimi deb o'ylaysiz? Bu yetarli emas. Haqiqatan yetarli emas. Ya'ni bizlarni ayrim narsalarga uyushmalar biz bo'lish kerak. Farhangiy arsaga, iqtisodiy arsaga, ijtimoiy arsaga, siyosiy arsaga, har arsaga bizlarni uyushmalarimiz, anjumanlarimiz bo'lishi kerak. Bu yerga tarbiya bo'lsin kadrlarimiz va millatga taqdim bo'lsin. Bu bir ehtiyoj bo'lgan bizlarga. Va bizlar agar shubhalagacha bunday bir narsani qo'lga ola olmayapmiz, bu bizlarni bir kamchiligimiz. Lekin bundan keyin boyat bunga mutavajjih bo'lsak va buni ustiga ishlasak. Doktor Soyib, so'nggi savolga qarasak, shu uyushmalar tuzalib boshqa bormagan yo biroz ya'ni natija olib qola olmay biroz harakatlar to'xtalgan, shularni xalq va millatga qancha qadar manfiy ta'siri bor va avoqiblari nima bo'lishi mumkin? Daqiqan, ya'ni birinchidan bir uyushma boshlashmasdan keyin bu o'ylanish kerak, plan bo'lishi kerakki buni qaysi marjalar moddiy lihozdan tamvil qiladi, dastak bo'ladi va qancha ma'naviy dastak bor va yetarli darajaga shu va qancha kadr bor, shularni faroham qilish kerak. Vaqtiki bu hamma narsa bir joyga yig'ildimi, undan keyin ishni boshlash kerak. Tabanki har birisi bularni zaif bo'lsa, kamzo'r bo'lsa, kamqot bo'lsa nima qiladi? Ishni bir joyga qiyinchilik yaratadi. Va bu nima bo'ladi? Bu birinchidan boshqa uyushmalar xohlaydiki o'rtaga kelsa, ularga bir yas o'rtaga keltiradi. Ki ular ehsos qiladiki bizdan ekan shunday bo'lib bo'lsa yo'q. Birinchidan yaxshi planingiz bo'lsa ishlar, o'ylansa, tamom bo'dlari o'ynalib, tamom imkoniyatlar yaratilsa, undan keyin hech ish qancha ilgari ketadi, o'shancha yaxshi bo'lib ketadi. Va ikkinchidan taban xalqga buni agar bu ishi kamayib so'nib ketaversa, xalqga buni manfiy ta'sirlari bor. Va xalq ham ma'yus bo'ladiki, ya'ni bular ish qilmaydi va shoyat
bir plan, bir hedef yüzünden yani bir şahsi hedef yüzünden yani bir kısa hedef yüzünden ortaya kelenken uçan için ortadan gittidir. Başka yardım sever, başka iş kılatken uyuşmalagam şehit kodları kamayadı.